senden aziz bilib meni beqib o'stirgan ona mushaqqatga bo'lib qalqan bana shodlik ata qilgan baxt tilab orzu qilgan ota Ülge bulup erişimde medet berip yanlarımda Doğruyu görsetken atam Ülge bulup erişimde medet berip yanlarımda Doğruyu görsetken atam Çekrenden ata kadın dökülmesin Mağay mengü senin izinden Ana gülke üzülmesin Külüp turgan nurluk çekrenden Ata kadın dökülmesin Mağay izinden Ata kadın dökülmesin My is Texitçe ümidingizni üzmedingizmi? Shuncha yillar o'tib ketdi. Boshqa ish yo'q edim, o'tib ketgan ishlar bo'ldi. Tushaq bo'lib qoldi. Tomog'imizni itib yeylik. Ha? Juring. Bugün tamam xeydiğanlar aldı, qalğanlar aldıraşmıdı? Ha, şu, hammasi aldıraş. Singlim to'y qilaman deb aldıraş. Navrini opisi qaysi bir maktabga opiraman deb aketdi. Qarmamsa, gilamni yuzdirib aketdi ekan. O'zim yolg'iz oran soldim. Elinglar misol yanglar. Maktabga opirdigan ishlarni sen bekor olganga qilsangmamda, u ayoling aldirash bo'lsa, qandami yetishida? Dada, baldar bilishni u degan mutaxassis. Onun bilganlari juqt bo'lsa. Bunda da qo'ying. Sizcha, siz nimaning mutaxassisi? Uydan chiqmay yeb ichib, o'ynaydiganning mutaxassisi degina? Dada, men yaxshi yashayapman-ku. Voy, bek yaxshi yashayapsiz. Yaxshi yashayapman degin. Bo'ldi, gap kelsak. Ma turmush pulni qachon to'laysizlar? Hey dadisi, tamaq vaqtida o gaplarni qilishmay, tamoqdan keyin deysinglar. Tamaq sovib qoldi. Mana, bularning hammasi mush uy turyapti. Bolalarmi turyapti. Yeyapti, ichiyapti. Va buningga turmush pul to'lamiz qanday bo'ladi? Dada, bu turmush pul to'g'riliq mening fikrim bor. Mening pulim sal o'rib ketdimi qanday? O'rib ketdi? Ey, televizorni kashksan ko'rsa, yuzingni yuysan, ha? Hojatxonim ishiltsan, monchiq tushsa, uni ozlab shamoldirishni ichib olsa, uning hammasi bekor kelmaydi. Sen bag'o, elə qalaymiqqan chiqinlarni yig'ib, va turmush pulini to'la. Bu hargiz jiq emas. Dada, ben tuğanı bek soğuk. Ben karam, zukam bop kettim. Ya, bana par ep verenler. Ya bumsa singlim to'yib chiqib ketgan ekan, shu yil men turay. Nima? Rost bek yaxshi gap bo'ldi bu. Agar rozi bo'lsanglar, ko'chib chiqtinglar. Dada, mayliq turmush pulni manzilda tushirayday. Ha, belli. Mana sizlarni beqib, cho'ng qilib, qatoq qo'shib, uy o'choqli qilib qo'ydik. Ha?
Onundan keyin turmuşinglar albatta o'zinglar ega bo'lishinglar kerak. Texma ajrashib ketgandan keyinmi yana biz sizlarning turmushinglar ega bo'ldik shu. Shuna bolalar, men sizlarga gapning o'chini qilib qo'yay. Ma ota ana va bolalar o'tirsidimmi hisob kitob uch qilish kerak. Uqdinglarmi? Ma'qul dada. Ma'qul dada. Dadamning tomoq shu bit ishib qoldi. Odatda qog'oz ishlasi yerimini aran shildirgadim, tomoqni oshirib qo'yibdi. Shunday. Ba'zi dadamni eg'izin chiqini qilolmaydi, ha? Aşırıp koymadi, geldin ötmedi. Geldi o'tmadi. Nimish o'tmaydi? Oylab bakmamsan, attiğinin keşkiçe aşkanda maypırap jüse, kosun toyup kalıdı. Kanda tamak geldin ötüdü. Bu mısa, işkınla aşkan ver bir gün işlep yakınla. Ayıp oldu. Apa, etke tamaklarının bek okşup tamak yedi, ha? Avul tamak yanla. Bek okşup da. Dada. Buraya koymuşsam bu oğru biti kapsa oldu. Ha dada. Bu altı qarab ko'nglim yomon yerim bo'tdi. Dada. Ey dada. Anlatamsa dada. Ha? Qanday qilsak bo'lar? Bu bola film turib azroq tushunmabdi jimo. Siz azaldan bunday esirib boqmaganman. Qaysar, qo'ldan har qanday ish kelgan bir dada tuyuqsiz ag'rib yetib qoldi. O'zining oldin xabar olmagan bo'lg'achqa siz buningga ishingiz ag'rib ochiqlandingiz. Ha, men amsa ochiqlama aytib beklay. Duda! Ya ochiqlash emas. Siz odatda dadangiz bilan paranglashib boqqanmi? Ba'zida paranglashma. Siz dadangiz bilan bir qatim bir vaqt bir dasxonada turib paranglashib boqdingizmi? Paranglashib boqqan. Undaqda ota degan bu so'z tilga ilinsa sizning qalbingiz birinchi yo'q nima keldi? Mening dadam. Albatta sizning dadangiz. Bo'ldi, bugun o'sha bo'ldi. Mesut, yosh qilolmaganmisiz, ko'rsatmaganmisiz, men cho'qim yosh qilaman. Sizningki rol olish mahoratingiz taqilib chiqibdi. Xuddi rasmiyat uchun o'ylagandaylar. Esiyat yo'q. Siz bu rolni ichiga kiramidingiz. Hamma odamni qoyil qilamidingiz, ta'sirlantirmadingiz. Hamma odam artist bo'lolmaydi. Shuni biz hamkorlashamaymiz. Kechiring. Men birdan yolg'iz qolaman.
Evet tağa. Ha, Ümit. Bir vaqtlarda adamlar rasmiy yo'llab bermaydigan etdingiz. Hozir yo'llab bersangiz bulamdi. Burun so'rabmı qo'ymaydim. Bugun ajab tuyuqsiz esiga kelib qopdi. Shu tunji qitim esim keltirishimga yo'lim to'sib qo'yildi. Suratni avatib edim, ko'rib boq. Bunun ishi qaysi mening odam? Ustida ism bor, ko'ralaysan. Nurmehmet. Voy apa. Nemişki telefon qilsamaysiz? Kesel ko'rayotgan bo'lsingizmi, ko'rib bo'lgandan keyin qaytirsangiz bo'lmamda? Mush hozirgi bolalarimiz ya adab, qoida deganni bilmagan. Sizning telefoningizga telefon kirsa, nomer chiqmamda? Meni izlab kelib bir jiddiy ishingiz bormi? Daq bozorga chiqqandim, o'zimga bir ko'ynak olay deb. Qarsam bu ko'ynak xil bo'lib qoldi ekan. Sizga og'ach keldim. To'ydi keyin. Men ko'ynak nima ishni qilyapsiz apa? Meniki o'xshashga uning ustiga bu ko'ynak. Voy. Bu qandaqsiga o'xshaydi? Azroq farq bo'ladi. Uning ustiga men tanlab olgan tursam, "Ey, bu degan yangi posun." Undoq emas apa. Ranglari, fasollari hamma yer o'xshaydi ekan. Nima demoqchisiz? Yaxshi ko'rmadingizmi? Kiyigingiz yo'q, shundaqmi? Kiyigim yo'q emas, bu shunga o'xshaydigan bor tursa. Bo'ldi. Yoqtirmadim. Kiymaymanlar desangiz bo'lmadimi? Voy kelinim uchun kiyim olman deb bir kun oyilinib, voy alayda tanlab yuribdiman taxi. Mening uchun makallamning asraq dadi bor. Bo'ldi, bika avvar o'qim. Apa? Vay Cüret, ma ayağımın nimi kıgını deyme. Ya köyümü yok, ya minnettarlıkını bilmegen, ya kaynıyorsun bilmegen. Onun bir köynek etmesem, onu rahmet apa, çıraylıkken deyişi yok. Mış aldığımda yaratmagan de, gideyip dur da. Men şunca uzun pazar ayınıp aha köynek tursa, bunun bu nimi kıgını. Meni şunçilik mi teriktirdi? Ma başkalarının killerine karab baka, şunçilik mulayim. Voy apa deb to'g'an. Apa, sizmi qiziq, uning kiyim olib nima qiladingiz? Uning yaxshi ko'rmaydiganligini bilib turib asho. Ha, undaqda bu mendik maslama? Bu deganchi, uning maslasi. Apa, bo'ldi, men uni gap qo'yay, xafa bo'lma bo'ldi. Sen de onunla gap qila olamsan? Sen-chi, uning oldida cho'ngrab nafasmi olamaysan? Sendeme mesele var. Qandaqsıq muşundaq bir ayağını xotuluq əp qaldın deymin ha? Onun üstüge Mehrigun'un kızı degine bu. Apa. Aka, qo'sqam yashab ochdi ya. Cho'kamni qalg'ish ugrisidan tamyanligini. Mening tayyor chopigim yo'q. Tomoqdek tomoq yesak bo'ladi. Bir qachi insonni bilib qolsa. Mana isil qalg'ish ugrisidan tamyan tayyor oldi. Ma bo'ldi-ki, tami oshxona bilan o'xshashga. Qo'sqan satsa cho'kamni ham.
Apangiz meni chaqishtirib bo'pti-da. Apamning mijozini bilgandikan siz apamga ozroq bo'lsin yo'l qo'yishingiz bo'lmamdir ana. Yo'l qo'ysangiz? Mencha undan yo'lsiz qaynapini ko'rib baqmagan. Kelining xizmat o'rniga kelib, bitta xizmatdoshlar qarab tursa, kiyimni axlat sandiqqa tashitib, qanday qilgan qiliq-u? Bol Rana apamning ashirayotganligini bilma, lekin siz apamga yo'l qo'yishingiz bo'lmamdi, to'g'ri tushunsangiz bo'lmamdi deyman. Apam oz deganda men mush ishni piray so'zlaydi. Men aram yo'qmasa-da. Siz oldida bir chiroyli qilib, ishga tatliq qilib, xapomon apa deb qo'yishingiz tugaydigan ishmi shu? Yo'q. Endi mening apangiz yaxshicha qo'g'im yo'q. Bo'pti, unda siz menga amal yo'q qarang. So'ngizni to'yga baramayman, bak aldirash. Nima? Siz uydagi birdan-bir kuyov oltirib to'yga bormisiz? Cho'nglarning yerim bo'lmamda? Apamdan sizga qanchalik amroqligini bildigansiz? Ha, shuna men apalarimizninki hisobini to'g'ri tushunaylik. Qanday qilishni o'zingiz obdan o'ylashib qo'ying. Gülbahar. Gülbahar dedingizmi? Bu qanday gap endi? Qudam ben. Qudam, bozor berkaga o'xshamamsiz. Ko'mayvatamsiz. Mana turqimdan bozor bağalligim mana deb turmamdi. Men mang'ashtiray. Ay qudam. Bizning Nadiraning to'yiga keldigansiz, a? Albatta. Cho'qim bormi? Bu degan qudamning cho'ng ishi tursa. Lekin vallahi obdan nasihat qilib qo'ying. Bu qatim obdan o'ytsin. Sizlarning o'yning qizlarigo birsi-birsidan yomon. Gülora, tayyorligingiz bitdimi? Chekimda to'xtab turing opa, chechim tayyorlay. Kechik to'qchinim bolam, doim shunaqa qilamsiz deyman. Yulduz, chonatani o'rganmaysan qizim. Sizmi darsdan tushib, o'til cho'ngapingizning uyga bering, taladlar aylab yurmay, oldingizmi? Yana nima bo'ldi? Odam oldirgan talovni o'shina qilamiz deymanchining bolam bular aytdi. Qahvamiz yaxshirib o'tamiz. Mening yulduzim katta, mening yulduzim, ha. Qanday yaxshimi? Opa, yulduz azroq so'kandab qoldi ekan. Bu uning to'g'risi. Endi eg'ilni kichik qilgan bo'lsangiz. Qizib qoldingizmi? Qizim opti-ku. Zukam bo'lib qolsa-chi, zad bizni ansir tutib oldigan. Siz xotirjam bo'ling bolam. Men to'g'risi vaqtida ishkiziman. Siz aldirsangiz ishqi beravering bolam. Ma'qul opa. Ondan Yulduzning yaslisiga boshqa yasli o'qishib boqaymikin da'vatman. Hozirgi yaslisning basi sal o'ra. Buningdan ansirmay, mening qishimga akab qo'yavering bolam. Bolam. Nima bo'ldi opa? Birasi bilan aralashib qolmagansiz-a? Opa, nimadan deydigansiz? Mening nima unda qishloqqa vaqtim yetadi hozir. Qanday qilib pul tepib uy boqaman deb shu ko'ydilam yuribman. Yaxshi. Unda bo'lsa yaxshi bolam. Lekin opa, pek umid kutib ketmang. Qaysar ikkimizning yorishi bas. Bolam, Qaysarda o'zgarish pek zo'r. U pek tirishyotdi. Kun atdigan chiqib xizmat izlaydi. Opa,
Dadam işkanlamam bə köyünüzlər. Mən bunu obdan bilməm. Yəni gəlib işki balığım şundaq yaxşı qarşı beriyapsızlar. Nəvrlər özümüzдің nəvrisi tursa balam, Qaysarның balağa qaraş məcbur itibar emasmı? Lekin Apam ben qaytib keldim. Sizin geldiniz mi? mən mağay maqılamsan. Adila, tamaqni obdan yeng. Qalaymiqan narsa yeyman, ha? Kep turun qizim, ha? Xo'sh apa. Ma'qul, xo'sh tana. Xo'sh balam, xo'sh. Ya baldur kelmeyse, ya keyinroq kelmeyse, qiz joyiga kelsa, ha? Ne oldu apa? Adilaga birenim degemedi. Onun artık yakınma, onun bizim yığırtısa. Adilaga nima deyman men? Adilaga kuyinganchilik, men kuyinsam bo'lmamda, Adilaga qo'y kuyin ekansa, ha? Kuyingan nima? O'ydim kelmasa. Hay, qo'sh quloq. Qo'ya bolani. Voy adaş. Ha, ben Ümit. Adaş yaxşımı? Ben sana aytmagan rasmdan ilxatni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Ha. Men faqat adres bilan aloqa numarasini bo'ldi. Ha, ma'qul adaş, ma'qul. Kechirib qo'ying, men xabar berakin, ha? Ha, ma'qul adaş. Bo'ldi. Rahmat. Xo'sh. Xo'sh adaş. Dadam zot qanday odamda? Dadam bilan kurashga qilib olganda suhbatga olaymi? Nimasam bular? Kiyim olaymi, oyoqmi? Razmerini bilmayman da. Kemer? Галстук. Бешиме жеп катты. Voy Mayra. Voy. Men bir ish yordam bering. Atibol filmiga qaytadan sinoq o'rnashtirib bering. Qaytadan sinoq? Lekin biz shonlib ketgan tursak. Shuni bugun sizga telefon qilishim, fursatni qaytadan qo'lga keltirib beramikin deb. Film gruppasi bilan yoki rejissor yoki boshqa bilan aloqalashib boqamsizga. Tanlash oxirlashib bo'lgan tursa umid. Men so'rdim, oxirlashmabdi. Bir yordam qilib bering, ha? Ma'qul. Ammo men yili rejissorga telefon qilib boqay, qarab boqayligini bir fursat bo'lib qolsa deb emas. Lekin muvaqqatim cho'qim tirishingchimi? Bo'ldi. Xotirjam bo'ling. Vaqtim cho'qim yaxshi qilaman. Ammo men qo'yvatdim. Tuyuqsizlik hep qapsizlar-ku. İşten tushib o'til uyinglar qaytmay. Nimaga keldinglar? Bugungi ishda sizdan kechirim so'rag'il keldim, opa. Menda o'tib ketib qopti. Oldingizda adabsizlik qilib qo'yibdiman. Adabsizlik qilganingizni biladi ekansiz, ha? Beshida yaxshi qaramabdimi? Asli sizning olgan ko'ynikingiz meningidek chiroyli ekan. Shu emasmi?
Rangi, posoni o'xshamaydi demadimmi? Bu degan yangi poson. Qandaqsiz sizning burun kiyimlaringizga o'xshasin? Yangi posonga o'xshamaydi-ku. Ha. Endi gapimiz kelsak, ma ikkinglar qachonroq balaliq bo'lay deb o'ylashyapsizlar? Sirlamaslardan burun chiqib ketmasa yana. Elim ne vaqsili to'y qilg'ili. Apa, nim tuyuqsiz bu gapni deb yurisiz? Tuyuqsiz emas. Qachonmi so'rishib yursizlar? Yosh cho'ng bo'lgan sirchi, ma bo'ydan ajrab ketish nisbati yuqori bo'ladi. Shuning uchun vaqtida ha. Apa. Buni bizim bilimiz. Ne deb gapni deb yuribdi? Apa qara, bizning uyda azroq ish batdi, biz qaytqash turaylik. Siz o'zingizni azroq tamoqni vaqtida deyangchi-mi? Biz qaytaylik, ha? Biz azroq ishimiz batdi. Hozirmi? Ha, qaytdik. Bo'ldi, uzatma. Da, tamamını mərəkəsə basam bolamda. Flora, siz dərs təkrarlaşqa qatnaşdınızmı? Vaqt doğru kelməsi mümkün. Dərs qılmamsınız, apamızın tilini anlaysınızmı? Da, siz daim apamın dibini alıb bunun közə qaraysınız. Müştə boğaşqa sizlər jirişib ketgan. Bana gapga menmi qo'shilman? Nadi gapni qildik sizlar? Men onini qo'qamdim. Men uni yo'l qo'yman. Oy. Apamızın telefon kaptı. Ay. Yaxshimi? Ha. Bugun darsdan baldur tushgan. Ballarni baldiroq ag'ildamoqchidim. Ha, ma'qul. Kelay deb qoldim. Ballarni pastga tushib beramsiz. Ma'qul. Yıltaz. Apamız telefon qildi, jira. Yıltaz. Xoş. Yaxshi o'yindingizmi deb qizim? Uy ketaylik, ya. Filorani yerim soatgacha uyga olib qo'ygan bo'lsangiz, ondan o'sha bolalarni tarbiyalash ishlarida bakchiq aralashib olmasligingizni umid qilaman. Qandaqli bo'lmasin, mening o'zimning o'ylaganlarim bor. Ma'qul. Haras. Singlimning to'ydi. Kelalasizmi? Biz ajrashib ketdik, Qaysar. Men nima salohiyat bilan kelma bu to'yga? Qaytdik. Ma'qul. Yo'l diqqat qilmanglar.